siz uchun eng muhim qadriyatlar nimalar? Men uchun eng muhim qadriyatlar bu insoniylik, o'zbek millatiga xos bu mehmondo'stlik, ochiq yuzlik, bir-biriga mehr ulashishlik. Masalan, men kasbimdan kelib chiqsa, men uchun har bitta kelgan bemor harakat qilaman, xuddiki ular bilan ancha oldindan tanishman. Ular bilan qilayotgan muloqotimda o'rtaga chegara qo'ymayman, ochiqchasiga gaplashaman, hammasini ochiq oydin aytaman. Даже meni klientlarim ichida eng yaqin do'stlarim bor. Nimagaki shunaqa munosabatlarimiz samimiy bo'lib ketgan. Masalan, bir hafta proseduraga kelsa, ular ham o'ziga yaqin oladi. Men ham ularni o'zimga yaqin olaman. Ko'pchilik kelib aytadiki, "Voy o'g'li opa kelib sizga hamma dardimni aytdim, hech narsa qolmadi, hammasini bilib oldingiz. Aytgim keldi-da" deb shunaqa aytadi. Bu ham ikkita odam o'rtasidagi samimiylik, mehr oqibatdan kelib chiqadigan munosabat. Men bunaqa munosabatlarni qadrlayman. Hurmat qilaman har bitta pasientimni. Shunaqa menga ishonib hamma narsasini, hamma dardini, ichidagi hissiyotlarni aytgan, men bilan o'rtoqlashgan klientlarimga, mijozlarimga qo'limdan kelgancha to'g'ri maslahatlar beraman, to'g'ri tavsiyalar beraman, to'g'ri yo'nalishlar beraman. Ular ham xursand bo'lib ketadi, emosiya olib, ularni xursandchiligidan men ham xursand bo'laman. Men shu ham eng katta oliyjanob qadriyatlarga kiradi deb o'ylayman kasbim yuzasidan.